Assalomu alaykum. Efirda Poytaxt informatsion dasturi. Ma'lumki, 2017-yildan buyon dekabr oyining 2-yakshanbasi O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jaligi xodimlari kuni tarzida nishonlab kelinadi. Sana munosabati bilan mamlakatimiz prezidenti O'zbekiston qishloq xo'jaligi xodimlariga bayram tabrigini yo'lladi. Tabrikda soha xodimlarining xizmatlari alohida e'tirof etilgan. Qishloq xo'jaligi xodimlari kuni munosabati bilan O'zekspo markaz majmuasida hosil bayrami bo'lib o'tdi. O'zekspo markazida o'tgan tantanali tadbir avvalida davlatimiz rahbarining O'zbekiston qishloq xo'jaligi xodimlariga bayram tabrigi o'qib eshittirildi. Unda ta'kidlanganidek, bozor va do'konlarimizdagi to'kinlik va arzonchilik, shahar va qishloqlarimiz, xonadonlarimiz obodligida qishloq xo'jaligi xodimlarining ulkan hissasi bor. Tadbirda sohaning faollariga ilg'or fermer, mehnatkash dehqon va namunali tomorqachi ko'krak nishonlari topshirildi. Bugungi fermer nafaqat fermer, balkim tadbirkor, chunki tadbirkor bilasiz, baribir yurt tayanchi. Qancha kishilarga yordam beradi. Qancha kishilarni o'zini izidan olib boradi. Men ham Buxoro viloyati Peshku tumani Malishak fermer xo'jaligiga 24 yildan beri fermerchilik qilib kelaman. Hammani bugungi bayram bilan qutlayman. Qishloq xo'jaligi xodimlari kuniga bag'ishlangan bayram tadbiri O'zekspo markazining 2 ta pavilyonida o'tkazildi. Birinchi pavilyonda qishloq xo'jaligi texnikalari aks ettirilgan stendlar namoyish etildi. Tuproqning kimyoviy tahlillarini o'rganadigan tuproq mobil laboratoriyasi, uchuvchisiz qurilmalar, o'simliklar karantini va himoyasi agentligining 20dan ortiq texnika va ehtiyot qismlari, yerga urug' ekish texnikalari, ekskavator, yuk ortadigan traktor va buldozerlar, Avstriyadan keltirilgan issiqxona va ekin maydonlarini tomchilatib sug'orish texnologiyalari namoyish qilindi. Shuningdek, pavilyon yonda nasldor chorva mollari ham namoyish etildi. Qishloq xo'jaligi bayrami kunida O'zbekiston Respublikasi veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasi tizimidagi ilmiy tadqiqot institutlari o'zlarining ko'rgazmalari, ilmiy yutuqlari bilan ko'rgazmada ishtirok etib kelmoqda. Xususan chorvachilik va parrandachilik ilmiy tadqiqot instituti tomonidan ilmiy ishlar natijasida bir qator yaxshi natijalarga erishilgan. Ya'ni qoramollarda yangi sermahsul tipi oilalari, shuningdek qo'y va echkilarning yangi yaratilayotgan oxirgi yillarda yaratilgan tip va liniyalari, ularga olingan patentlar, shuningdek oziq-ovqat, ya'ni chorvachilikda oziq-ovqat bazasini mustahkamlashda oziq-ovqat ekinlarida yangi yaratilgan navlari bo'yicha o'zlarining mahsulotlari bilan qatnashib kelyapti. Chorvachilikda muhim ekinlardan bo'lgan makka jo'xori don hosildorligi 10-12 tonna beradigan, selis hosildorligi 600-700 sentnergacha boradigan makka jo'xori O'zbekiston 2018 navi institutimiz olimlari tomonidan yaratilib, davlat reyestriga kiritilgan. Shuningdek, sutdan qoramolchilikda muhim ahamiyatga ega bo'lgan xashak lavlagining hosildor navi yaratilib, bu ham davlat reyestriga kiritilgan. Ikkinchi pavilyonda esa viloyatlardan tashrif buyurgan dehqonlarning ekin va ishlab chiqarish mahsulotlari ko'rgazmasi tashkil qilingan. Rastalab oralab borar ekansiz, meva sabzavotlar, sut va sut mahsulotlarini ko'rishingiz mumkin. Bugungi mana shunday qishloq xo'jalik kuni, xodimlari kuni bayramiga biz o'zimizni Lalimikor dehqonchilik ilmiy tadqiqot institutida yaratilgan boshoqli, dukkakli, moyli ekinlarni yangi navlarini bog'lamlari hamda ularni nav namunalarini andazalari bilan mana shu yerga ishtirok etyapmiz. Qolaversa, mana shu turganimiz Jizzax viloyatini zahmatkash dehqonlari tayyorlagan qishloq xo'jalik mahsulotlari mana shu yerda. Jamiki respublikamiz hamma qishloq xo'jalik xodimlari mana shuni bir jam bir tan bo'lib turib olib borib, islohotlarda o'ylaymanki, to'g'ri yo'lga qo'yib borsak, qishloq xo'jaligimizni taraqqiyotida 20-30 yillarga belgilangan strategiyaga bemalol uddalaymiz. Mutaxassislarning ma'lumot berishicha, joriy yilda yurtimiz bo'ylab 22 million tonnadan ortiq meva sabzavot, 3.5 million tonnadan ziyod paxta, 24 ming tonna pilla, 2.7 million tonna go'sht va 11.7 million tonnadan ortiq sut, 8.7 milliard dona tuxum, 500 ming tonna baliq mahsulotlari yetishtirilgan. Shuningdek, qishloq xo'jaligi, o'rmon xo'jaligi, baliqchilik, asalarichilik mahsulotlarini qayta ishlash, ularni eksport qilish bo'yicha ham yuqori ko'rsatkichlarga erishilgan. Albatta, bularning barchasi dehqon fermerlar, klasterlar, chorvadoru pillakorlar, suvchi va mexanizatorlar, olim mutaxassislarning mashaqqatli mehnatlari samarasidir. Mohirbek Qo'ziyev, Jahongir Muhammadjonov, Poytaxt.
Toshkentda Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi ijodiy va ilmiy ziyolilarining 15-chi forumi bo'lib o'tmoqda. Unda Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligiga a'zo mamlakatlar o'rtasida fan va ta'lim hamkorligi, adabiyot integratsiyasining yangi mexanizmlari hamda hamdo'stlik mamlakatlari yoshlarining hamkorligiga oid ko'plab masalalar muhokama qilinishi rejalashtirilgan. Forumning birinchi ish kuni haqida muxbirimiz lavhasi. Bu galgi 15-chi forumning mavzusi gumanitar hamkorlik, 30 yillik tajriba va rivojlanish istiqbollari bo'lib, hamkorlik rejalarini har tomonlama muhokama qilishni nazarda tutadi. San'at, fan va ta'lim sohasidagi ulkan yutuqlari uchun beriladigan Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligining davlatlararo bosh mukofoti Hamdo'stlik yulduzlari laureatlarini tantanali taqdirlash marosimi forumning asosiy qismlaridan bo'ldi. Mukofotlardan biri ham yurtimiz O'zbekiston xalq artisti Alisher Navoiy nomidagi Akademik Katta teatr direktori Ramiz Usmonovga topshirildi. Albatta sahnadan tushishim bilan o'zimga bir maqsad qo'ydim. O'sha o'zimizni Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston davlat akademik katta teatrini xudo xohlasa yaqin yillar ichida o'sha jahonga mashhur bo'lgan teatrlardan o'sha Amerikaning Metropolitan opera bo'ladimi yoki bo'lmasam Italiyaning La Scala opera teatri bo'ladimi yoki bo'lmasam Angliyaning o'sha Covent Garden teatri bo'ladimi. Albatta shu teatrlarga qo'limizdan kelgancha o'zimizni yoshlarini, o'zimizni o'zbek kadrlarini, o'zimizni o'zbek operalarini albatta olib borishga harakat qilamiz. Hozirgina mana ekranda ko'rdik jahonga mashhur bo'lgan Yuriy Temirkanov, bu maestro deymiz, bu inson mana o'zi kela olmadi konsert dasturi bilan, lekin o'zini o'sha tabrigini yo'lladi. Shu insonlar qatorida men olishim meni bu juda ham katta baxt. Sababiki butun umr har bitta inson orzu qilsa kerak shunaqangi bir maestro bilan bitta sahnada ijro qilishdi. Forumda davra suhbatlari va anjumanlar ham bo'ldi. Unda olimlar, pedagoglar va san'atkorlar kasbiy hamkorlikning turli jihatlarini, ta'lim sohasidagi aloqalarning yangi formatlari, yoshlar bilan ishlashda uzluksizlik va innovatsiyalar, madaniyatlararo muloqotni shakllantirish, hamkorlikda integratsiya mexanizmlarini muhokama qildilar. Albatta, o'zaro hamkorlik haqida aytishimiz lozim va muhim bo'lgan jihatlar ko'p. Misol uchun bu adabiyot bilan, tarjima bilan bog'liq. O'zbekistondagi bugunning yirik adabiyotshunoslari, tarjimonlari bilan bir necha yillardan beri muloqot qilib kelamiz. Tasviriy san'at muzeyidagi noyob ko'rgazmalar, eksponatlar hamisha meni hayratlantiradi. Arman va o'zbek adabiyoti, milliy obrazlar o'rtasida o'xshash jihatlar ko'p. Biz ana shularni ham o'rganishimiz, yoshlarga targ'ib qilish emas, o'zimiz o'rnak bo'lib ko'rsatib berishimiz kerak. Shuningdek, forum davomida Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi davlatlarining yoshlar mukofoti, debyutlar hamdo'stligi sovrindorlari ham o'z mukofotlarini oladilar. Albatta, bu forum O'zbekiston uchun katta bir yo'llarni ochadi. Xalqlarimiz o'rtasidagi do'stlik aloqalarini tiklashda juda ham katta o'rni bor. Forum doirasida mana shu hamdo'stlik yulduzlariga katta mukofotlar berilyapti. Bu biz uchun faxr. Yurtboshimiz tomonidan, davlatimiz tomonidan ijodkorlarimizga katta imkoniyatlar yaratib berilyapti. Biz mana shunday imkoniyatdan unumli foydalanishimiz kerak. Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi davlatlari, xususan xorijliklar uchun o'zbek san'atini, aynan musiqasini qaysi jihatlari qiziqarli? Albatta, xorijliklar uchun bizning milliy merosimiz ular uchun qiziqarli. Bizning san'atimizni, ayniqsa maqom san'atimizni poydevori juda ham baquvvat. Ochilmagan qirralar ko'p. O'ylaymizki, hamdo'stlik mamlakatlarini lol qiladi degan umiddaman. 2 kun davom etadigan forum yakunida hamdo'stlik madaniyati poytaxtlari estafetasi topshiriladi. Bu yilgi poytaxt maqomi Qirg'izistonning Qorako'l shahri bo'lib, 2023 yilning Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi bosh madaniyat markazi statusi Sankt-Peterburg shahriga beriladi. Mahfuza Muxtorova, Bobur Dadaboyev, Olim Arbayev poytaxt. Markaziy Osiyo xalqaro institutida O'zbekiston va Qozog'iston yetakchi tahlil markazlari ishtirokida 19-chi asr o'zbek va qozoq mutafakkirlari dunyoqarashida umumiy tarixiy madaniy merosni mustahkamlash va rivojlantirish mavzusida xalqaro ilmiy amaliy konferensiya o'tkazildi. Hozir ana shu haqda. O'zbek-qozoq xalqlari qadimdan yaqin qo'shni, milliy urf-odat, an'analari bir-biriga o'xshash millatlar. Konferensiyada so'z olganlar ham bugungi kunda ikki davlat o'rtasidagi savdo-iqtisodiy va madaniy-ma'rifiy sohalardagi hamkorlik aloqalariga to'xtalib o'tishdi. Ayniqsa so'nggi yillarda ikki xalqning boy tarixiy madaniy merosini o'rganish va uni ommalashtirish borasida katta ishlar bajarilyapti. Umuman 19-20 asrgacha bo'lgan davrda ikkala davlatdagi o'sha mutafakkir, yozuvchi, olim, tarixchilarning bevosita qilgan ishlari va ularda yoritilayotgan bu hududlarning tarixi, tarixiy jarayonlari va adabiy muhiti yoritiladi deb e'tirof etishimiz mumkin. Keyingi davrda o'zaro
unutilgan yoki ilmiy muomaladan chiqarilgan yoki ilmiy muomalada bo'lmagan tarixiy jarayonlar, umuman madaniy aloqalar, tarixiy asarlar fors tili bo'ladimi yoki arab tilidagi o'sha manbalarni tarjima qilgan holatda ilmiy muomalaga kiritish, ya'ni yaqin kungacha bo'lgan tariximizdagi o'zaro bog'liqliklar har muomalaga kiritilmagan bo'lsa ham, ularni endilikda joriy etish. Shu asosda esa ikkala xalqning o'sha bo'lgan munosabatlarini yangitdan yorita olish asosiy ko'zlangan bosh maqsad deya olamiz. Konferensiyada tarixchi olimlar, madaniy sohada ilmiy tadqiqot olib borayotgan mutaxassislar o'z ma'ruzalari bilan ishtirok etishdi. Ma'lumki, azaldan o'zbek va qozoq xalqi adiblari yaxshi hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'yishgan. Tadbirda shu jihatlar to'g'risida ham to'xtalib o'tildi. Bugungi shiddat bilan rivojlanayotgan davrda yoshlarni milliy qadriyatlar ruhida kamol toptirish muhim ekani ham aytildi. Anjumanda tarjimon olimlar ishtirok etishyapti. Asosiy mavzu Abay Kunanbayev faoliyatiga bag'ishlanadi. Azaldan tariximiz, an'analarimiz bir-biriga yaqin. Bular haqida bugungi avlodga chuqurroq tushuntirish kerak. Xalqlarimizdan ko'plab faylasuf, adabiyotshunoslar chiqishgan. Biz odatda savdo-iqtisodiy mavzularda tadbirlar o'tkazamiz. Fikrimcha, bunday madaniy-ma'rifiy anjumanlarni ko'paytirish lozim. Shu kuni tadbirda ikki davlatning tarixiy rivojlanishi bosqichlari to'g'risida ham ma'ruza qilindi. 19-asrda Markaziy Osiyo xalqlarining tarixiy madaniy merosini asrab-avaylash jarayoniga hissa qo'shgan mutafakkirlar faoliyatini tadqiq etish, o'rganish ham muhim ekanligiga urg'u berildi. Majlisda asosiy ahamiyat, demak, madaniy aloqalarga qaratilgan. Aynan shu madaniyat sohasi bilan bog'liq bo'lgan masalalar ko'tarildi. Abay haftaligi deb e'lon qilingan O'zbekistonda madaniy sohadagi mana kino tadbirlari rejalashtirilgan olib borilishi. Konferensiya yakunida bu yo'nalishda muntazam tadbirlar o'tkazish, ilmiy hamkorlikni mustahkamlash va yangi loyihalarni birgalikda bajarish bo'yicha fikr-mulohazalar bildirildi. Rustam Rustamov, Mirsulton Oripov, poytaxt. Dasturimiz davom etadi. Keyingi kunlarda ob-havoning keskin sovishi kommunal sohada ko'plab muammolarni yuzaga keltirdi. Muammolarni tez va qisqa fursatda hal etish yuzasidan barcha tashkilotlar, xususan tabiiy gaz tizimida ham tezkor guruhlar faoliyati yanada kuchaytirildi. Muxbirimiz mavzuni Hudud Gaz poytaxt gaz ta'minoti filiali faoliyati misolida davom ettiradi. Buristor gazovara xizmati, assalomu alaykum. Rahmat, rahmat. Eshitaman? Biz zaifkalaringizni olib qolamiz, imkon qadar harakat qilinmoqda. Hudud gaz poytaxt gaz ta'minoti filiali tomonidan 668789 nafar aholi va 13086 ulgurji iste'molchilarga xizmat ko'rsatib kelinmoqda. Filial tizimida 2930 dona gaz taqsimlash punktlari mavjud bo'lib, aholi va ulgurji iste'molchilarga 8198 km uzunlikdagi gaz quvurlari orqali tabiiy gaz yetkazib beriladi. So'nggi kunlardagi sovuq harorat natijasida sodir bo'lgan uzilishlarni vaqtida bartaraf etish maqsadida tizimda tunu-kun faoliyat olib boradigan dispetcherlik xizmati yo'lga qo'yilgan. Kelib tushayotgan har bir murojaat asosida ishlar olib borilmoqda. Ahamiyatlisi xizmat 15 ta maxsus avtomashina, kerakli texnik jihoz va xodimlar bilan to'liq ta'minlangan. Eng asosiysi har bir murojaat e'tibordan chetda qolmaydi. Aksincha, tezkor hal etish choralari ko'rib borilmoqda. Toshkent shahar hudud gaz poytaxt bo'linmasining markaziy avariya dispetcherlik xizmati shu kecha kunduzda tunu-kun navbatchilik tashkil qilib, bunda 15 ta texnikamiz, 17 ta xodimdan iborat 12 ta tumanimizda tunu-kun navbatchilik tashkil qilingan. Avariyalarni tiklash bo'yicha hamma shart-sharoitlarimiz bor. Texnikamiz ham, zaxira manbaylarimiz ham hammasi bor. Murojaatlar tushishi bilan vaqtiga chiqib, o'rganib, ijobiy hal qilinyapti hammasi. Shu kecha kunduzda kunni sovib ketish natijasida murojaatlarimiz keskin ko'paygan. Joylarga chiqib, o'rganib, tumanlarimiz mutasaddi xodimlari, rahbariyat xodimlari hammasi joyiga chiqib o'rganib, ijobiy hal qilinyapti hammasi. Gaz bosimi iste'molli hisobiga keskin ko'payib ketganini hisobiga ozgina yetishmovchiliklar bo'yapti. Murojaatlarni vaqtida joyiga chiqib hal qilishga harakat qilinyapti. Sovuq harorat saqlanib turgan mahalda iste'molchilarni bir maromda va uzluksiz tabiiy gaz bilan ta'minlash, fuqarolar tomonidan bo'layotgan murojaatlarni o'z vaqti va kechiktirmasdan bartaraf etish, tabiiyki, oilalar farovonligiga xizmat qilishi shubhasizdir. Albatta, sovuq kunlarda gripp kasalligi ham avj oladi. Ammo ko'pchilik gripp va koronavirusni bir-biridan ajrata olmaydi. To'g'ri, ularning o'xshash jihatlari bor. Navbatdagi lavhamizda aynan gripp va koronavirusning farqi haqida so'z boradi.
Bugungi kunda havo harorati keskin pasayib ketganligi sababli yuqumli kasalliklarga chalinish ehtimoli oshadi. Shamollash yoki koronavirus kasalliklarini shunga misol qilish mumkin. Xo'sh, koronavirusni mavsumiy grippdan qanday ajratish mumkin? Mutaxassislarning fikriga ko'ra, grippning inkubatsiya davri ancha qisqaroq, 1-2 kun. Koronavirusda esa bu davr uzoqroq, 4-6 kunni tashkil etadi. Bundan tashqari, odatdagi gripp ko'pincha mushak, bo'g'im va suyak og'rig'ini, shuningdek, bosh og'rig'ini keltirib chiqaradi. Ikkala kasallik ham tana haroratining keskin ko'tarilishi, tomoq og'rig'i, yo'tal va umumiy zaiflik bilan boshlanadi. Boshqa tomondan burun oqishi va taxminan 37 daraja harorat boshqa o'tkir respirator virusli infeksiyalarga xosdir. Ammo aniq tashxis qo'yish uchun PCR testi talab qilinadi, deydi shifokor. Gripp infeksiyasini tarqalish manbai asosan bolalar bo'lishi mumkin, lekin koronavirus infeksiyasini tarqalish manbai bu katta odamlar. Kuzatuvlarga asosan kichkina bolalarning kasallanishi asosan kattalardan yuqish orqali yuzaga kelishi mumkin. Koronavirusni bilan grip infeksiyasini klinik belgilarga ko'ra bunda yo'taldan farqlash mumkin. Ya'ni koronavirus infeksiyasida yo'tal og'riqli, quruq bo'ladi va yo'talganda ko'krak qafasida og'riq kuzatiladi. Grip infeksiyasida ham yo'tal quruq bo'ladi, lekin og'riq kuzatilmasligi mumkin. Koronavirus bilan kasallangan bemorlarda tan bilish va nafas sezgilari buzilishi mumkin. Grip bilan kasallangan bemorlarda esa tan bilish va hid bilish a'zolarida shikastlanish kuzatilmaydi. Shifokorlar ta'kidlaganidek, ikkala kasallikning yengil shakllari statsionar davolashning bir xil choralariga ega. Yotoqda dam olish, ko'p miqdorda suyuqlik ichish hamda og'riq qoldiruvchi dorilarni iste'mol qilishdir. Mohirbek Qo'ziyev, Olim Arbayev, Poytaxt. Koronavirus pandemiyasi davrida onlayn xaridlar, ijtimoiy tarmoqlar va messenjerlar orqali savdoni amalga oshirish juda ommalashdi. Biroq shu bilan birga ayni jarayonda internetdagi onlayn savdo firibgarlari soni ham ko'payib, ular turli yo'llar bilan aldovlarni amalga oshirmoqda. Yakkasaroy tumanida istiqomat qiluvchi ayol ichki ishlar organlariga murojaat qilib, internet orqali mobil telefonga to'lovni amalga oshirgan. Ammo to'lovning ma'lum qismi amalga oshganidan so'ng sotuvchilar g'oyib bo'lganini ma'lum qilgan. Hozirda ijtimoiy tarmoqlar orqali onlayn savdo rivojlanayotgani bir tarafdan odamlar uchun qulaylik bo'lsa, yana boshqa tarafdan firibgarlar uchun ham qulay maydonga aylanmoqda. Sababi onlayn savdoda odamlar bir-birlarini ko'rmasdan virtual tarzda savdolashishadi. Firibgarlar uchun esa bu ayni muddao. Ichki ishlar organlariga ariza bilan murojaat qilgan ayol Instagram ijtimoiy tarmog'i orqali Apple Optum Uz 1 kanalidan iPhone 11 Pro Max rusumli telefon apparatini pulini bo'lib to'lash sharti bilan olishga kelishib, noma'lum shaxsga dastlab bank plastik kartasidan 1 million 600 ming so'm pul mablag'larini o'tkazib berganligini, shundan so'ng barcha yozishmalari o'chirilib, profili bloklanganini aytgan. Mahsulotingiz yo'lga chiqyapti, qabiladagi foto tasvirlarini tashlab, va hokazo boshqa ko'rinish holatlardan o'zlarini mijozlarini ishontirishganlar. Haqiqiy do'kondan qabul qilib olish imkoniyati 100%, ya'ni haqiqiy ekanligini bildirganlar, turli xil ishontirish usullari va vositalariga yordamdi va o'zidan mijoz bunga ishongan. Arzon narxdagi mahsulot bilingki, bu yolg'on bo'lishi ehtimoli yuqori bo'lgan. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida soxta kanal egalari Andijon viloyatidan ushlab kelindi. Tanishim Telegram akkaunt bilan Instagram akkauntini ko'rsatgan va ular bergan. Va silga tashlab berib turasan, yozgan odamlarga degan. Telefonning kategoriyalarini tas, puli bosh to'lovi bilan, boshlang'ich to'lovlari bilan hamma kategoriyasini shuni otardim. Tanlardi. Keyin qaysi telefon tanlashga bog'liq pulni aytardim, o'shinga qarab pulni aytardim. Undan keyin kart otardim. Muncha pulim bor deganda ham masalan tashlab yurardim, masalan tashlab yurardim, masalan 1 million so'm, masalan 500 ming so'm bo'lsa ham tashlab yurardim. Keyin men ularni masalan ro'yxatini jo'natib yurardim. Ularni avtomatik fuqaro ro'yxatiga qo'yib, hammasini yo'q qilib yurardim. Men pasport, rasm, telefonlar narxlarini va plastik karta so'raganga tashlab berasdim. Qolgani buning ishiga. Men akam bo'lgan 5-6 marta pul etganimda 400 ming 500 ming so'm pul olganman. Ijtimoiy tarmoqda soxta sahifa ochib, odamlarni aldab kelgan firibgarlarning telefonidagi yozishmalari tekshirilganida, ularning 10 dan ortiq odamlarni chuv tushirgani ma'lum bo'ldi. Har ikkala yigitga nisbatan jinoyat kodeksining 168-chi moddasi, ya'ni firibgarlik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Shu o'rinda fuqarolardan ushbu soxta sahifa egalaridan jabr ko'rganlar bo'lsa, 102 raqami yoki yaqin oradagi ichki ishlar organlariga xabar berishlarini so'raymiz.
Keksa nuroniylarni e'zozlash, ularga mehr e'tibor ko'rsatish tarixiy qadriyatlarimizdan biri hisoblanadi. Keksalarga ehtirom sifatida poytaxtimizning Yakkasaroy tumanida nuroniylar maskani qad rostladi. Yakkasaroy tumanida barpo etilgan nuroniylar maskani endilikda keksa nuroniylarni bir yerga jamlaydigan maskanga aylandi. Bir paytda bir 5-6 yerda eski qolib ketgan imoratda shu nuroniy necha yil shotda faoliyat yurgan sharoitlar yo'q edi. Bir tadbirkor topilib, "Men shu yerda otaxonlik duo qilinglar meni. Men shu yerda qilib beraman" deb mana shu katta inshootni, katta joyni mana barpo qildi. Hamma sharoitlari yaratilgan. Hattoki ertalargacha juda katta bir sport zallari, hali shug'ullanadigan kutubxonalar, mana har bir yo'nalish bo'yicha ham nuroniylar alohida dam kelib xordonish qozib ketadigan, doktorlar tomonidan, tibbiy xodimlar tomonidan ularga muolajalar qiladigan hammasi nazarga olingan. Binoning 1-chi, 2-chi va 3-chi qavatida tuman nuroniylari bo'limi hamda tuman mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi, buvijonlar maktabi, ziyolilar markazi hamda xotin-qizlarni tadbirkorlikka ko'maklashish markazlari o'z faoliyatini olib boradi. 1-chi qavati hammasi nuroniy maskaniga aylandi. Oldin esilada bo'lsa bizda har bir mahallada choyxona bo'lardi. Choyxonada qarilar o'tirib suhbat qilishardi. Vaqt kelganda osh bosh qilib o'sha yerda bir-birimizdan muloqotda bo'lishardi. Prezidentimizani bir nuroniyga 10 ta yoshni biriktirish to'g'risida. Mana bu yerda xona qilib qo'ydik. O'sha xonada o'shalar bilan suhbat o'tkaziladi. O'shalarga qanaqa kasbga o'rgatish bo'lsa, ularga moyillik bo'lsa, o'shanga o'rgatamiz. Maskanda nuroniylarning mazmunli dam ola vaqtini chog' o'tkazishi uchun barcha qulayliklar yaratilgan. Kutubxona, choyxona, ma'naviyat, tibbiyot xonalari va sport sog'lomlashtirish zallari zamonaviy jihozlar bilan boyitilgan. Bizning tumanimiz Toshkent shahrida o'zi o'lcham bo'yicha kichik bo'lsa ham, lekin maqomi, maromi juda ulug' katta tumanlardan biri hisoblanadi. Shu tumanda mana nuroniylar idorasi nuroniylarga chiroyli bir maskan qurib bitkazib berildi. Bundan biz nuroniylarimiz, qariyalarimiz va umuman xalqimiz juda o'ta mamnun bo'ldik. Bu maskanda juda ko'p narsalar tashkil qilindi. Hattoki keksalarga salomatligini tiklash uchun mashq qiladigan zallar tashkil qilindi va unga uskunalar qo'yildi. Va bu yerda yana otaxonlarga dam olish maskanlari qilinib, o'zimizni o'zbekchilikda bir qo'shimcha etilgan choyxona degan ma'noda chiroyli joy tashkil qilindi va bu yerga kelib hamma qariyalar dam olib, hordiq chiqarib, hayot to'g'risida, kelajak to'g'risida o'zlarini fikrlarini bildirgan holatda jamlantiradigan yaxshi bir joy tashkil qilindi. Mamlakatimizda keksa avlod vakillarini e'zozlash, ularga yuksak hurmat ehtirom ko'rsatish, munosib turmush kechirishi, dam olishi, jamiyatda faol bo'lishi uchun zarur sharoit yaratishga doimo e'tibor qaratib kelinmoqda. Rayhona Toshpulatova va Zoir Shavkatov, poytaxt. Dasturimizda sport xabarlari. Badminton bo'yicha joriy yilgi musobaqalar taqvimidan joy olgan eng so'nggi turnir ham o'z yakuniga yetdi. Poytaxtimiz bir hafta mobaynida kattalar va o'smirlar o'rtasidagi Yevro-Osiyo ligasi bahslariga mezbonlik qildi. Natijalar navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. Yevro-Osiyo ligasi turniri 3 bosqichda tashkil etildi. Uning dastlabki 2 bosqichi Qozog'iston va Tojikiston davlatlarida o'tkazilgan bo'lsa, so'nggi bosqichiga yurtimiz mezbonlik qildi. Musobaqada eng kuchli va tajribali badmintonchilar o'z imkoniyatlarini sinab ko'rishdi. Natijalarga to'xtalgan bo'lsak, erkaklar o'rtasida kechgan raqobatda oltin va kumush medallar qozog'istonlik Dmitriy Panarin hamda Artur Niyazovga nasib etdi. Bronza medal bilan esa hamyurtimiz Biloliddin Qo'chqarboyev taqdirlandi. Ayollar o'rtasidagi murosasiz raqobatda sovrinli o'rinlarning barchasi qozog'istonlik sportchilarga nasib etdi. Sportning arm wrestling turi bo'yicha O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi birinchiligi musobaqasi bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tarkibiy tuzilmalari va hududiy bo'linmalari o'rtasida sportning arm wrestling turi bo'yicha Ichki ishlar vazirligi birinchiligi o'tkazildi. Poytaxtimizdagi JAR sport sog'lomlashtirish majmuasida bo'lib o'tgan musobaqada barcha viloyatlardan bo'linmalar, Ichki ishlar vazirligi akademiyasi hamda qorovul qo'shinlari, Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi va lochin brigadasi xodimlaridan iborat jamoalar o'zaro kuch sinashdilar. Yurtimizda ilk marotaba tashkil etilgan mazkur sport turnirida erkak sportchilar 75, 88, 95 va 95 kg
kilogramdan yukarı vazn toifalarda iştirak etgan bo'lsa, ayollar 65 va 65 kilogramdan yukarı vazn toifalarida o'z omadlarini sinab ko'rdilar. Birinchilikning final bahslari oldidan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri o'rinbosari nutq so'zladi va sportchi xodimlarga omad tiladi. Shundan so'ng turnirning xalqaro bahslariga start berildi. Final bosqichida Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimi chempionlikni qo'lga kiritdi. Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi mezbonlik qilgan mazkur musobaqa O'zbekiston armrestling federatsiyasi hamkorligida tashkil etildi. Malakali hakamlar boshqarib borgan turnirda umumjamoa hisobida 3-chi o'rinni Buxoro jamoasi egallagan bo'lsa, 2-chi o'rin Toshkent shahri sportchilariga nasib etdi. 1-chi o'rinni, ya'ni musobaqa g'olibligini Ichki ishlar vazirligi qorovul qo'shinlari jamoasi qo'lga kiritdi. Shuningdek, musobaqada faol qatnashib, ishtirokchilardan ajralib turgan sportchilarga esdalik sovg'alar topshirildi. Bizda hozircha shular, muhim yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Biz esa sizlar bilan xayrlashamiz, yaxshi xabarlar doimo hamrohingiz bo'lsin. Yana ko'rishguncha.